Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Şimdi sizlar 19-avgust sanasi bugun ertalabda bog'ga gerbisid natijalarini kuzatish maqsadida hozir obzor qilyapmiz. Kimlardadir bog'larda mana shunga o'xshab mana foydali bo'ladi. O't yo'qotish masalasida sepsa bo'ladimi, yo'qmi deganday savollar. Mana holati 29-iyul sanasida sepgan edik. 29-iyulda oxirida. İki hafta koy verdik. Su koymasdan 2 haftadan keyin suv qo'ydik. Buni o'shaligi ruchnoy apparatda ehtiyot bo'lib, changitmasdan, yo'lata keltirmasdan sepilaverdi. Mana bema'ni ziyon tekka yo'q. Yashil ko'chatlarga. Bular anor ko'chatlarimiz, anor. Bodom ko'chatimiz, bodomzor. Mana yapaloq ajriq, yappa kurmaklarni batamom olgan. Ajriqlarda holat. Endi bazagran ham sepib qo'yishimiz kerak ekan orqasidan. Gilallarga alohida bazagran sepishimiz kerak ekan. Gilallarga qarshi biz glifosat sepgan edik. Glifosat. Endi bularni mana orasini bemalol haydasak bo'laveradi. Haydatib yumshatib, shunga xalaqit qilmaydi o'tlar. Uzumzorlarga mana qaytarib bargaga tekkizmasdan sepganmiz. Uzumlar ham bema'ni ziyon ko'rgan yo'q. Bir kilolik glifosatni 1 kiloligidan oldik sırası. Yetmaganiga keyin buni 100 gramligidan oldik avisat. Ham glifosat 75. 75 ondan 7 foizligi. Kiloliga kuchliroq ekan 80 oshiq foiz, 82 mi 84 mi foizli edi. On litrli zapravkadan o'sha o'ziga 6-7 zapravka sepildi, erinmay. O'sha chunki chang'itmay sepish kerak. Mana batareyali apparatda o'sha kam joyda oladi. Chang'ib ketadi agar katta apparatda sepsak. Ko'chatlarga ziyon tegadi. Shuning uchun ko'p rasvot bo'lsa ham o'sha 9 joyga 1 kilo 300 gram rasvot qildim. 1 kilo 300. Şu emdirip mana shu bir mashina 150 qolib ketgan bo'lsam, mana shu qatorga egzapravka sepdim. 20 litr. Mana pollarni ham olish kerak edi, pollarni ham ajriqlarda o'ltirib. Mana yashil bilan farqini qarang. Ot o'stirib o'raverib, udaqa bo'lmadi. Endi buni hozir haydab o'rniga kuzga tayyorlab qo'ysak bo'laveradi. Bir ekin tikin ekkani ko'chat ekanmiz men yana
Kimdir chesnok ekamanda, chesnok o'shanaqa qilib o'tlardan tozalab mana bu zarpichaklarga ham o'sha alohida girpechitini sepishimiz kerak ekan. Bazagram bilan bazagram mana bu kilal dolar ekan. Kilalga qarshi pastda kilal bor. Zarpichakka o'zini ham buni girpechiti bor ekan. O'shani ikkalasini aralashtirib sepasiz dedi. Pijamasini aralashtirdim, shunday ko'rsatib. Zarpichak bilan kilallar. Kilallardagi alohida bo'lar ekan. Girbisit. Ayda mana zarpichaklar yana gurkirayapti. Ichiga suv qo'ygandan keyin hozir mana namlik yaxshi. Endi bularga ham 2-3 zapravkani separish kerak. Kilal bilan zarpichakka qarshi. Endi ikkinchi masala, iyun oyida stressga tushib odamlarimiz hammasi barglari qovjiragan edi mana. Sababini qilib qo'ydik, dorilarda yangitdan barg chiqaryapti. Hozir gruppalarda ko'pchilik gilozlarda kasallik tushyapti, nima sepamiz ekan deb. Endi kuz kelib qoldi, oshiqcha dorilashni ham kerak yo'q deyapti. Mana shular ponni mana qovjirab qorayib tushib ketgan edi mana shu barglari. Ular ham uch rivojlanyapti. Bataman mana to'kilganlar mana boshqatdan barg chiqarib oldi. Vitaminlar berildi. Bargidan eslatuvchi mana yangi barglar surayapti. Kaliy fosfor berdik. O'g'itlarda tagidan ham. Endi jonlanyapti qayta. Xo'p, mana kilallar, bu yerda kilal. Shu yarmida kilal bor. Buni haydaganimiz bilan kilaldi urug'i yo'qolmas ekan. Mana bulardan ponni to'kilgan kuyib barglar mana chiqib oldi boshqatdan. Mana bular to'kilib bo'ldi, endi chiqaryapti barglarni. Mana eng pastdan rivojlanayotgan shoximizda birinchi o'rinda surayapti sekin-sekin. Qovunlariga mana kecha suvni kuchi bilan endi kuzgi yashil barg chiqaradi. Yozgi barglarda endi iloji yo'q. Qarigan barglar to'kiladi. Ko'pchilik nima qilish kerak deb jalod bo'lyapti. Endi to'kiladi, hech narsa qilmaydi. Yangi barglar chiqadi. Kuzgi yashil barglar. Mana uchida rivojlanish, uchlarida o'sish. Taglari ponni to'kilgan bu barglar. Mana kuyish barglar hammasi qorayib to'kilyapti.
Mana yashnab oldi bu ham polnost. Barglar kuyib tushib ketgan edi. Herbitsidning mana ahvoli, natijasi shunchalik natija ko'rsatdi. Endi har holda motoblok haydasa bo'laveradi. Shuni sepmaganimizda yana bir pasda hozir bir qarshi, bir ham qarshi o'sib buni o'sha oldin o'rib oldik. O'sib ketgan edi. O'rgandan keyin sal o'sha yashnatib oldik, tagini suv qo'yib. Ekbatda suv qo'yildi. Shu yashnab oldi. O'rgandan keyin barglar dori ushlash uchun, dori ta'sir qilish uchun. Glifosat yana boshqa analogi ham bor. O't yo'qotish o'ylab yurganlar bemalol tagida bema'ni mayda o'simlik ekin-tikin bo'lmasa endi katta apparatda sepsa ham bo'ladi. Katta apparatda sepish uchun bitta yo'li bor. Bunaqa yosh ko'chatlarni o'rab qo'yish kerak. Qandaydir material bilan, haligi gidroizolyatsiya bor. Yaltiroq alyuminiy ichki yarispo'k. O'shandan 1,5 metrdan bitta, ikkita, uchta qilib o'sha shablon qilib uni bir kishi ko'chirib yurish kerak. Bittasidan olib ikkinchisida kiydirib. Ancha lekin harakat qilish kerak bunga. Chunki motorli apparatimiz tez sepadi. Baribir chang'i tegib ketadi mana tepaga. Uni maslahat bermayman. Undan o'sha ruchnoy apparatda sepgan yaxshi. Bemalol shu apparatda chunki sepganlarimiz tanasiga tegsa hech narsa qilmaydi. Yashil barglariga tegmasa bo'ldi. Pastlarda mana shunga o'xshagan yashil barglariga tegmasa ziyoni yo'q, tegmaydi. Aman bo'linglar. Kuzgi mavsumda endi bog'ni oralig'ini tozalash masalasi hammada bo'ladi. Shuni mana tajriba qilib ko'rsatdik. Kanalimiz kuzatuvchilari obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like tugmachalarni bosishni unutmanglar. Odamlarimiz ahvoli mana shu hozircha. Salomat bo'ling, keyingi mavzulargacha.